Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Hozir biz YeHilol Reader dasturining Windowsga moslangan versiyasini yuklab olish, o'rnatish va undan qanday foydalanish haqida qisqacha ma'lumot bermoqchimiz. Ushbu dasturni yuklab olish uchun siz YeHilol nashr sahifasiga kirasiz. Mana hozir ushbu sahifani bosh betida turamiz va yuklab olish bo'limiga o'tiladi. Mana bu yerda o'sha Windows uchun YeHilol Reader Windows versiyasi uchun link turibdi. Shu joyda qo'shimcha qilib aytib o'tib ketamiz. Bu dasturimizni Android versiyasi ham mavjud. Bu haqida alohida videoda ko'rsatma beramiz. Uning uchun bitta bosib Android uskunalaringizda yuklab, undan foydalanishingiz mumkin. Hozir Windows ga moslangan YeHilol Reader yuklash uchun quyidagi linkni bosamiz. Mana hozir bizda internet download manager orqali yuklab olamiz. Ushbu fayllar hammasi TASX serverida joylashgan. Mabodo sizda TASX bepul bo'lsa, siz bemalol yuklab olish mumkin bepul. Biz hozir bu dasturni yuklab olib bo'lganmiz oldinroq, shuning uchun hozir backup qilishni bosib yuboramiz. Dasturni mana biz hozir rabochiy stolga qo'yib qo'yganmiz. Bu arxiv fayl ichida. Uni ochamiz va mana o'sha o'rnatish programmasini bosamiz. Shunda mana sizga HiLol Reader o'rnatish boshlanish haqida oyna ochiladi. Bu yerda keyingisini bosib turib o'rnatib yuboramiz. Biz hozir bu dasturni o'rnatib bo'lganligimiz uchun hozir bu yerda boshqatdan o'rnatmaymiz. Bekor chiqib ketamiz. Endi HiLol Reader dasturini o'rnatib bo'lganimizdan so'ng mana bizda ish stolimizda HiLol Reader yorlig'i chiqdi. Bu ushbu yorliq orqali dasturni ochamiz. YeHilol Reader'dan foydalanish uchun sahifamizda ro'yxatdan o'tgan bo'lishimiz kerak. Buning uchun sahifamizga qaytamiz va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Agarda siz ro'yxatdan o'tib bo'lgan bo'lsangiz, to'g'ridan-to'g'ri kirish qismiga o'tib ketaveramiz. Hozir ro'yxatdan o'tish uchun mana quyida juda ham oson. Bu yerga bir o'z emailingizni kiritasiz. Biz hozir endi mana tekshirish uchun test degan foydalanuvchi nomi bilan kiramiz. Parolga eng kamida 6 ta son yoki belgidan iborat bo'lish kerak. Hozir mana bunaqa kiramiz. Bu yerga ismingizni yozishingiz kerak. Bu yerga familiyangizni yozamiz. Tekshiruvchi qilib mamlakatni ko'rsatib qo'yamiz. Bu joylanishi majburiy emas va mana bu tekshiruv kodini yozamiz. Va bu yerdagi o'sha xizmat shartlarini tanishgan bo'lib ro'yxatdan o'tamiz. Biz mana ro'yxatdan o'tdik. Hozir endi sahifamizga bu yerda kirish orqali kirishimiz mumkin. Ya'ni o'sha login degan joyga o'sha bergan email adresimiz, elektron adresimiz va parolni teramiz. Kiramiz. Endi hozir mana siz e'tibor qilsangiz, mana bu yerda sizning nomingiz turadi, shaxsiy kabinet turadi, savatcha o'sha chiqib ketish bo'ladi. Hozir shu shaxsiy kabinetni bosilganda sizga mana hozir HiLol nashriyot tomonidan sog'lom bola kitobi va hikmatli dunyo MP3 diski bepul taqdim qilinadi tanishish uchun. Hozir mana biz sog'lom bola kitobini Windows da ochish uchun bu yerdan sog'lom bolani sahifadan yuklab olishimiz kerak. Bu yerda fayl HTML fayl bo'ladi. Bu kitoblarimiz shunaqa formatda yuklangan serverga. Buni mana saqladik. Bundan tashqari mana Hikmatli dunyo diskini ham yuklamoqchi bo'lsangiz, o'sha yerdan shaxsiy kabinetdan to'g'ridan-to'g'ri bosib yuklash mumkin. Xo'p, mana sog'lom bola kitobini yuklab oldik. Biz hozir shu kitob oldin foydalanib ko'ramiz. Keyin Hikmatli dunyoni yuklab olishni ko'rsatamiz. Endi mana hozir biz bu dasturdan avtorizatsiya qilib kirishimiz kerak. Sahifadan o'tgan loginimizni shu yerga teramiz, ya'ni email adresimizni, elektron adresimizni va parolni teramiz. Birinchi marta kirganda
mana hozir sizga xush kelibsiz degan xabar keldi. Ya'ni to'g'ri terilganda, hozir shaxsiy kabinet bilan sinxronizatsiya amalga oshiriladi. Sinxronizatsiya nimaga kerak? Siz o'sha sahifadan sotib olgan kitoblaringiz, ya'ni shaxsiy kabinetingizda mavjud kitoblarni haqida axborot oladi. Mana sinxronizatsiya muvaffaqiyatli tamomlandi. Endi hozir yuklab olgan kitobimizni mana bu yerda menyudan kitobni ochish orqali ochamiz. Ya'ni mana hozir ish stolida sog'lom bola degan kitobni mana shifoxonada o'zi ochamiz. Mana bizda sog'lom bola kitobi ochildi. Va bemalol foydalanishi, mutolaa qilishimiz mumkin. Endi hozir sahifamizdan biz audio kitobni ham yuklab tekshirib ko'ramiz. Audio kitobi mana hozir bizda shaxsiy kabinetda turibdi, shu yerdan yuklab olishimiz mumkin. Yoki mana hozir kitoblar bo'limiga kirib turib o'zingizga kerak, misol uchun biz audio kitob qidiryapmizmi? Audio kitob bo'limiga o'tamiz. Mana Hikmatli dunyo kitobining audio kitobini birinchi qismini ko'ramiz. Mana hozir agar bu yerga kirsak, Hikmatli dunyo birinchi diskini birinchi diskka kirganda va bu yerda biz xarid qilganimiz uchun kitobni yuklash tugmasi chiqdi. Buni bosamiz. Biz hozir buni yuklamaymiz, sababi bu kitob bizda oldin yuklab qo'yganmiz. Endi mana yig'ilar reader dasturimizda bu menyudan kitob ochish bosamiz. Va oldin yuklab olgan Hikmatli dunyo disk, ya'ni bu zip fayl bo'ladi, zip formatdagi faylni ochishni bosamiz. Mana agar bu kitob sizda xarid qilingan bo'lsa, bu ochiladi. Mana endi disk hozir ochildi. Mana bemalol bu diskdan foydalanishimiz mumkin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه. من سودا صدق بلان شغل لنما خوشمچه ساتلرگن محصولاتدن منجا 20-30 فائز قولده بعضی تنشلرم 10 فائزدن آرتب بیردن اوچرش ممکن پاوزه خود عادی آودیو پلیر گواشه گن فونکسیل بار دمه بیمارا شنه فائزدنش ممکن دیگه که منه کتاب بوده ما گوتب درب کتاب بردن متعالق قشمز ممکن. Endi hozir qisqacha biz avtorizatsiya haqida yana biroz ma'lumot berib ketamiz. Mana menyuda avtorizatsiya boshida kirishimiz uchun kerak bo'ldi. Ya'ni siz shaxsiy kabinetingizda sotib olgan kitoblar haqida ma'lumot olish shart. Bo'ldi. Bundan keyin e-xilo reader dasturiga internet kerak bo'lmaydi. Faqatgina o'sha yuklab olgan kitoblaringiz yoki audio kitoblaringizni ochib ishlatasiz. Siz serverda yangi kitob xarid qilib olsangiz dastur bir marta sinxronizatsiya qilib yuborish kerak bo'ladi. Menyuni bosamiz, mana sinxronizatsiya tugmasini bosamiz. Hozir mana sinxronizatsiya qilish haqida xabar chiqdi. OK'ni bosamiz. Bu server bilan bog'lanib sinxronizatsiya qildi. Mana sinxronizatsiya muvaffaqiyatli tamomlandi. Agar siz yangi kitob olgan bo'lsangiz, uni yuklab olib, bu yerda mutolaa qilishingiz mumkin. Endi mana hozir e-xilo reader haqida qisqacha ma'lumot oldik. Endi bir daqiqa sizlarga qanday kitob sahifadan kitob xarid qilish haqida qisqacha ma'lumot berib ketamiz. Mana hozir biz hozir mana o'z nomimiz bilan sahifaga kirganmiz. Mana shaxsiy kabinetimizda hozir ikkita kitob turibdi. Mana sovg'a qilingan kitoblar, sog'lom bola. Biz endi kerakli kitoblarni bilish uchun kitoblar bo'limiga o'tamiz. Bu yerda o'sha bo'limlar bo'yicha kitoblarni qidirishimiz mumkin. Mana misol uchun biz hozir Folbinlik kitobini xarid qilmoqchimiz. Folbinlik kitobiga kiramiz. Mana Folbinlik kitob haqida ma'lumotlar bilan tanishishimiz mumkin. Kitob ichida nima mavzular borligini ko'rganimizdan keyin xarid qilish uchun ushbu tugmani bosamiz xarid. Mana bizda hozir buyurtma qabul bo'ldi. Buyurtmaga mana websom yoki klik to'lov tizimlari orqali to'lashimiz mumkin. Kelgusida boshqa to'lov tizimlari, ya'ni SMS to'lov yoki mobil banklar ham ulanadi. Mana hozir klikdan to'lash uchun ushbu linkni bosamiz. Mana avtomatik ravishda klik sahifasiga o'tildi. Mana hozir olayotgan kitobimiz haqida ma'lumot, summasi, buyurtma raqami. Quyidagi joyga biz klik ulangan mobil telefon raqamimizni kiritamiz. Hozir telefon raqamimizni tergandan keyin o'z telefon mobil telefoningizdan quyidagi kodni, bu hammaga mashhur, klik kodini terasiz va u yerda ko'rsatilgan narsalarga rozi bo'lib, pin kod terib, pul o'tkazib yuborasiz. Hozir biz telefonimizdan pul o'tkazyapmiz. Pul o'tkazib bo'lganingizdan keyin proverif statsiyani holatni tekshirish tugmasini bosamiz. Mana hozir pul muvaffaqiyatli o'tgani haqida
xabar keldi. Hozir bu avtomat ravishda o'zimiz sahifamizga o'tib ketadi. Mana hozir bu kitobni olganingizdan xabar keldi. Ya'ni mana endi tekshirish uchun shaxsiy kabinetimizga o'tamiz. Shaxsiy kabinetimizda mana folbirlik kitobi paydo bo'ldi. Buni shu joydan yoki shu kitobni o'zidan yuklab olishimiz mumkin. Mana hozir biz yangi kitob xarid qilganimizdan keyin ehtiroliga tasavvur kirdik, lekin bu hozir yangi kitobni ochmasligi mumkin, sababi serverdan bir marta bu ehtiroliga yangi xarid haqida axborot olish kerak. Buning uchun bir marta sinxronizatsiya tugmasini bosib yuborishimiz kerak. Sinxronizatsiya qilib bo'lingandan keyin endi bemalol kitobni ochamiz. Mana hozir yangi yuklab olgan, yangi xarid qilgan kitobimizni ochamiz. Mana endi bemalol bu kitobdan foydalanishimiz mumkin.